Assalomu alaykum. Потолок imiz taxtalari keldi. Ichkariga tashiyapmiz. Mana потолок imizni yog'ochlari keldi. Вагонка deyiladi. Потолок ishlarini ham boshlab yubordik. Reykalarimizni to'g'rilayapmiz hozir ikki. U yerda oldin boshqa narsa bo'lgan, uni chiqarib yubordikda. Reykalarimizni to'g'rilab inshaalloh mana shu вагонка mizni bosamiz. Mana bilinayotgan bo'lsa, bunisi to'g'rilandi, moreykamiz. Buni ko'ryapsizlar. Tashlavergan.